Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun mana, Xudo xohlasa, nondek qishlog'iga tovarlar ketyapti. Mana Zafar aka o'zlari olib boraptilar. Zafar aka, qanday? Sifatlar yaxshimi? Sifatlar zo'r. Kelaveringlar. Chorshanbadan bir qadam kirasizlar, olib ketaverasizlar. Ha, yukni egasi Ambog'dan mana. Rahmon aka nondekdan taniganlar bo'lsa, ana. Olib ketyaptilar. Чисто 5 ga 15 taxtalardan olib ketyaptilar ana. Xudo xohlasa, чисто 5 ga 15 sifati zo'rdan 10 dona. Mana sheprikalardan чисто to'rtga to'ralardan olib ketyaptilar. Keyin mana 4 metrlik 10 to'rtlik стропила lardan olib ketyaptilar. Keyin garbillar ham bu ichiga, o'rtoqlar. Ana. Garbillar hammasi qilib beramiz. 14 ga 15 ga 5 lik 5 ga 15 mana, o'rtoqlar. 185 ming so'mdan qilib berilgan donasi. Чисто 5 ga 15 mana bu taxtalarimiz. 10 dona 185 ming so'mdan. Mana bu чисто 4 ga to'rlarni 8 mingdan qilib berganmiz metrini. 4 metrlik 10 to'rtlik taxtalarimiz 85 ming so'mdan qilib beramiz идеально. Keyin sheperlarimiz 52 ming so'mdan. Garbilarimiz bor. Garbilarimiz 2 metrlik pachka bog'langan. 35 ming so'mdan qilib berganmiz donasini, o'rtoqlar. Ko'rasizlar, mana чётко qilib ortib berganmiz. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz. Chorshanba. Videoga layk bosib, obuna bo'lib, qurilish qilmoqchi bo'lgan tanishlarga ko'rib qo'yasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, Rahmon aka, sog' bo'ling. Mayli, salom alaykum. Qo'li ko'rasiz, hamma narsa bor, xudo xohlasa. Videoga layk bosib, esdan chiqmasin. Sog' bo'ling. Mana, obunachilar, tam tushga ketyapti sheperlardan. O'rta chek sheperlardan tam tushga qilib beramiz. 50 dona ekan. Стропила larni qilib berganmiz. Olib ketyaptilar. Silib bilib mana shu aka ketyapti. Aka, qanday sifatlari? Zo'r, yaxshi. Yoqdimi narxlar? Ha, zo'r, zo'r. Tamsicha kilo olib ketyapsiz, aka. Ha, shunday. Yoqdimi sizga, aka? Yaxshi, zo'r, ha. Boshqa kishilar topsa berasiz. Mayli aka, sizga ham sog' bo'ling, aka. Mana hammasi чётко bo'lib, xudo xohlasa. Eson olib keting. Sog' bo'ling, aka. Xo'p, to'g'ri. Shahrisabz. Mashina taqib berganmiz. O'rtoqlar, chiqqan qishloqqa ketyapti. XL sheperlardan 30 dona. Keyin kanallarimiz. Mana bu дюймовка larimiz. Mana rossiyskiy selflarimizdan qilib berganmiz. Sifatlari zo'r. Ko'rasizlar, o'rtoqlar, hammasi sifatlari zo'r. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Shunday bog'lab olish kerak buni, aka. O'rtoqlar, birlik faneradan ketyapti 9 dona. 175 ming so'mdan chiqardi olamiz. Birlik faneradan ketyapti. Ko'rasizlar, birlik faneradan bu. Sifati zo'r. Qaysi qishloqqa ketyapti bu, aka? Shakarteraga. Shakartera. Shu qishloqda siz chaqirasiz ko'p sizlar. Shunday. Kim kelsa, mana shu 935 keladi shu yerga.